Mundialdagi navbatdagi o'yinlar. AQSh kuchli namoyish qildi. Kanada qiynaldi. Bosniya esa hayratda qoldirmoqda. Assalomu alaykum, aziz futbol muxlislari. Siz Bor Gap Podcast YouTube kanalidasiz. 2026-yilga Jahon chempionati guruh bosqichi tobora qizib bormoqda. Navbatdagi o'yinlarda mezbonlardan biri AQSh yirik g'alabaga erishdi. Kanada esa o'z muxlislari qarshisida qiyin sinovdan o'tdi. Bosniya va Gersegovina esa nafaqat natijasi, balki murabbiy Sergey Barbazyanning ajoyib hikoyasi bilan ham futbol olamining e'tibor markazida bo'lib turibdi. AQSh Paragvay 4-1 mezbonlardan jiddiy bayonot. Los Anjelesdagi uchrashuvda AQSh terma jamoasi Paragvayga qarshi maydonga tushdi va o'yin boshdanoq ustunlikni qo'lga oldi. 7-daqiqada paragvaylik himoyachi Damian Bobadilyaning avtogoli hisobni ochib berdi. Shundan so'ng AQSh yana dadilroq harakat qildi. Hujumchi Florian Balogan birinchi bo'limning o'zida 2 bor raqib darvozasini ishg'ol qilib, hisobni 3-0 ko'rinishiga olib keldi. Ayniqsa amerikaliklarning tezkor qarshi hujumlari va maydon markazidagi ustunligi Paragvayga jiddiy muammolar tug'dirdi. Ikkinchi bo'limda Paragvay Morisi orqali bitta gol urdi. Biroq bu kambek uchun yetarli bo'lmadi. O'yin yakunida Giovanni Reyna yana bir gol urib, uchrashuvga yakuniy nuqtani qo'ydi. Hisob 4-1. Bu natija AQShning turnirga qanchalik jiddiy tayyorlanganligini ko'rsatadi. Mezbonlar nafaqat g'alaba qozondi, balki o'z o'yin uslubi bilan ham raqiblarga signal yubordi. Agar shu temp davom etsa, amerikaliklar turnirning kutilmagan qahramonlaridan biriga aylanishi mumkin. Endi esa tunda o'tkazilgan Kanada va Bosniya-Gersegovina uchrashuvi haqida. Toronto stadionidagi bahs ancha dramatik kechdi. Kanada o'z maydonida Bosniya va Gersegovinani qabul qildi. Uchrashuvning 21-daqiqasida Yovan Lugic boshi bilan aniq zarba yo'llab, Bosniyani hisobda oldinga olib chiqdi. Shu goldan keyin Kanada katta kuch bilan oldinga tashlandi. Mezbonlar to'p nazoratida ustunlik qildi, ko'plab hujumlar uyushtirdi, ammo Bosniya himoyasi juda tartibli harakat qildi. Vaqt o'tgani sari Kanadada bosim ham ortib bordi. Chunki mundialning mag'lubiyat bilan boshlash mezbonlar uchun katta zarba bo'lardi. 78-daqiqada zaxiradan maydonga tushgan Sayil Larin jamoasini qutqarib qoldi. Tajribali hujumchi imkoniyatdan unumli foydalanib hisobni tenglashtirdi. Yakuniy hushtakka yangraganda tabloda 1-1 hisobi porlab turardi. Kanada uchun bu yo'qotilgan 2 ochkomi yoki qo'lga kiritilgan 1 ochkomi? Bunga har kim har xil baho berishi mumkin. Ammo bitta narsa aniq, Kanada keyingi o'yinlarda yanada kuchliroq harakat qilish kerak bo'ladi. Endi esa mundialning eng chiroyli hikoyalaridan biri Sergey Barbares. Bugun Bosniya va Gersegovina haqida gap ketganda, ko'pchilik birinchi navbatda bosh murabbiy Sergey Barbaresni eslamoqda. Qizig'i shundaki, u bir necha yil oldin televizion ekspert, futbol tahlilchisi edi. U federatsiyani ham, murabbiylarni ham, futbolchilarni ham ayamay tanqid qilardi. 2024-yilda esa Bosniya futbol federatsiyasi unga kutilmagan taklif berdi. Agar yaxshiroq qila olaman deb o'ylasang, marhamat urinib ko'r. Ko'pchilik bu qarorga shubha bilan qarardi. Ammo Barbares gap bilan emas, ish bilan javob berdi. U Bosniya va Gersegovina terma jamoasini jahon chempionatiga olib chiqdi. Bugun esa uning jamoasi mundial mezbonlaridan biri bo'lgan Kanadadan ochko yulqib oldi. Guruhdagi imkoniyatlarni saqlab qoldi. Shu sababli Barbares hozir Bosniyada oddiy murabbiy emas, haqiqiy milliy qahramonga aylanib ulgurgan. Bu ikki o'yindagi asosiy xulosalar. AQSh turnirini juda ishonchli davom ettirmoqda. Kanada hali o'zining eng yaxshi o'yinini ko'rsata olgani yo'q. Bosniya esa xarakter va intizom evaziga har qanday raqibga qarshi kurasha olishini namoyon qildi. Sizningcha AQSh bu mundialda qaysi bosqichgacha bora oladi? Kanada keyingi turda o'zini oqlaydimi? Bosniya guruhdan chiqish uchun yetarli kuchga egami? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Kanalga obuna bo'ling, like bosing, zero sizni qo'llashingiz bizga kuch beradi. Xayr, salomat bo'ling.